Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi hamda Toshkent aeroixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi xodimlari huquqini muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda mumay daromad ketidan quvib yurtdoshlarimiz sog'lig'iga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan shaxslarning qing'ir qilmishlariga chek qo'yildi. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida sifati kafolatlanmagan, shuningdek qalbakilashtirilgan dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarning noqonuniy realizatsiyasi bilan shug'ullanib kelayotgan uyushgan guruh faoliyati fosh qilindi. Mazkur tumandagi xonadonlardan biri belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda, bu yer xonadon emas, aksincha o'ziga xos yashirin savdo platformasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu yerda tezkor aloqa liniyasi, ya'ni call center faoliyati tashkil qilingan bo'lib, 150 nafarga yaqin aloqa operatorlari sifati kafolatlanmagan dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarni mijozlarga o'tkazish bilan shug'ullanib kelishgan. Tezkor tadbir davomida xonadonda, ya'ni dorixonadan tashqari hududda kelgusida sotish uchun mo'ljallab qo'yilgan 96622 dona dori vositalari va tibbiy buyumlar, shuningdek 72902 qutti biologik faol qo'shimchalar qonunga xilof ravishda saqlanayotganligi aniqlandi. Mazkur dori va qo'shimchalar go'yoki quvvatni oshiruvchi, oziqlovchi, semirtiruvchi, gijjalarga qarshi, yurak faoliyatini yaxshilovchi va boshqa maqsadlar uchun ko'zlangan. Ayanchlisi shundaki, xonadondagi qadoqlovchi uskunalar, yarim tayyor mahsulotlar va bo'sh qutilarni ko'rib xulosa qilsa bo'ladiki, mazkur dori va biologik faol qo'shimchalar shu yerning o'zida bo'sh qutilarga qadoqlangan. Qutilar uchun yorliqlar, qo'llash uchun yo'riqnomalar ham shu yerdagi rangli printerda chop qilingan. Bundan tashqari kelib chiqishi noma'lum bo'lgan tabletka, kukun va boshqa turli shakldagi moddalardan qo'lbola usulda qadoqlangan dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarning noqonuniy realizatsiyasida faol ishtirok etgan shaxslar ham turli darajada rag'batlantirib kelingan. Shu maqsadda xonadonda sovg'a uchun mo'ljallangan 5521 dona tovarlar, ya'ni parfyumeriya vositalari, oshxona anjomlari, telefon aksessuarlari va boshqa tovarlar saqlanayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari, call center faoliyatida foydalanib kelingan 202 ta monitor, 196 ta protsessor, 10 ta noutbuk, 1 dona rangli printer, tovarlarga tegishli yuk xatlari, noqonuniy savdo qayd qilib borilgan hisob daftarlari ham ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Shunday qilib o'tkazilgan keng qamrovli tezkor tadbir natijasida 9 milliard 179 million so'mlik dori vositalari, biologik faol qo'shimchalar va boshqa tovar moddiy boyliklar vaqtincha saqlovga olindi. Hozirda ushbu holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.